Qadriga yeting, bo'lsa akangiz. Qo'lini tuting, bo'lsa ukangiz. Bir kuni qurisa mador tinkangiz, begonalar tomon chopa olmaysiz. Ulardan boshqani topa olmaysiz. Boshingizda tuting mushfiq singlingiz, ko'tarar shu qizcha bir kun ko'nglingiz. G'amli kun kelganda shuni bilingiz, tashvishlar eshigin yopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Agar yoningizda bo'lsa opangiz, poyini emaklab, suyib o'pingiz. Musibat chog'ida har yon chopingiz, bozordan boshqa bir opa olmaysiz. Ulardan boshqani topolmaysiz. Yaxshi kunda qadrin biling yoringiz, dard kelsa shu bo'lar ham.